ucel kompaniyasi mamlakatimizda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasining rivojini yosh iste'dod egalarisiz tasavvur eta olmaydi shuning uchun ham toshkentdagi xalqaro vismister universiteti bilan hamkorlikda uscel laboratoriyasi yo'lga qo'yildi u aynan telekommunikatsiya sohasida yosh mutaxassislarning salohiyatini ro'yobga chiqarishga mo'ljallangan tantanali ochilish marosimi ishtirokchilari uning faoliyati va u yerda yaratilgan sharoitlar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldi bu laboratoriya e, yangi binoimizda innovatsion markazlardan biriga aylanib nafaqat e, yoshlar uchun balki o'zimizning talabalarimiz uchun va Yusel kompaniyasida ishlab kelayotgan bitiruvchilarimiz uchun juda e, katta imkoniyatlar dargohi bo'ladi usel kompaniyasi va toshkent xalqaro vesmistr universiteti o'rtasidagi shunday hamkorlik borligidan biz juda yam mamnunmiz bu dargoh platforma shu laboratoriya shu yoshlarimizga bo'lgan e'tibor va ularga ochilgan imkoniyatlardan biri bittasidir endi maqsadimiz shu yangi innovatsion g'oyalarni birgalikda ish beruvchilar bilan amaliyotga tadbiq etish ishlab chiqish va bitiruvchilarni hozirgi o'qiyotgan studentlarga talabalarimizga olib kelib ularga ko'nikmalarni yanayam rivojlantirish laboratoriya interaktiv va ko'p qirrali ta'limning tubdan yangi tendensiyalari asosida faoliyat olib boradi bu yerda ma'ruza va taqdimotlar shuningdek treninglar o'tkazish uchun maydon mustaqil o'rganish va rivojlanish imkonini taqdim etuvchi sharoitlar hamda kreativ foto zona tashkil etilgan laboratoriyaning o'zgaruvchan auditoriyasi kichik guruhlarda workshoplar o'tkazish va katta tadbirlar uchun mo'ljallangan jamoamiz orasida vestminstr bitiruvchilari bisyor shu yilni yigirma sakkizinchi avgustda imzolangan memorandumga muvofiq olib borayotgan ishlarimiz faqatgina ucel yoki akt sohasi uchun kadrlar tayyorlash bilan cheklanib qolmaydi bizlar mamlakatimiz uchun ijtimoiy ahamiyatga ega loyihalarda qatnashib kelyapmiz va ularni hozir birma bir sanab o'tishni hojati yo'q chunki nimaiki qilsak hamma uchundir shunisi e'tiborga loyiqki uscel laboratoriyasi axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida kadrlar tayyorlash bilan cheklanmaydi balki mamlakatimizdagi ijtimoiy ahamiyatga ega loyihalardan biri hisoblanadi ochilish marosimida ishtirok etib loyiha bilan yaqindan tanishganlar o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi <laughs> mana bu bugungi ochilgan laboratoriya <laughs> shundan dalolat beradiki toshkent xalqaro universiteti talabalarida juda g'oya ko'p juda ular harakatlan harakatlanuvchi yangi bilimlar egasi man ularga dars berish jarayonida bunga o'zim amun bo'lganman ana shu endi shu yangi g'oyalarni ishlab chiqarishga joriy qilishda mana shu laboratoriya ko'prik vazifasini bajaradi bu yerda yaratilgan g'oyalar keyin e, demak laboratoriyada sinalib boshqa bo'lgandan keyin kelgusida ishlab chiqarishga joriy qilib demak ma'lum bir innovatsion mahsulotlarni yaratishga xizmat qiladi usel va talabalar o'rtasidagi ushbu o'zaro amaliy aloqalar yangi ikki ming yigirma birinchi yilda ham davom etishi ta'kidlandi yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilida yoshlarni axborot va telekommunikatsiya texnologiyalari sohasiga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish rejalashtirilgan